Assalomu alaykum. Biz hozirda Andijon viloyati Xo'jaobod tumanidamiz. Bizda bo'layotgan ishlarimiz, bitib qolgan obyektimiz Tunikafon xizmatlarida. Kimga Tunikafon xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ishonchli hamda sifatli tunikafonlarimiz. Ustalarimiz 5 yil, 10 yildan oshiq stajlarga ega. Bizni tunikafonlar 12 ta viloyatda: Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Andijon, Voha, Vodiy tomonlama ham доставка larimiz mavjud. Bemalol olib borib, o'zimiz o'lchab, uyingizga tushadigan tarzda, traventinga to'g'ri keladigan, uyingizni holatiga to'g'ri keladigan tunikafonlar bilan. Texnologiya. Texnologiya. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqa. Biz hozirda 260 kvadrat metrga qilib bergan obyektimiz, ko'rishinglar mumkin. Mana, tomga bemalol chiqib ketsa ham bilinmaydigan joylari bilan. Bizda xizmatlarimiz: ustalar, саморез lar, рейка lar, доставка lar, клей lar, barcha xizmatlarimiz shu gapirishilgan kvadrat metriga hisoblangan pulni ichiga kiradi, oshiqcha pul to'lamaysiz. Даже леса larimizgacha ham o'zimiz olib kelib, qilib, chiroyli qilib, artib, tozalab chiqib ketishimizgacha qilib beramiz. Azizlar, bemalol telefon qilaverasizlar.